Nomi o'zi bilan yangi yilda yangi avtomobil egasiga aylaning. Amerika texnologiyasi asosida yaratilgan ingliz, rus va koreys tillarini atigi 6 oyda hech qanday grammatikasiz, shunchaki eshitib va kitobdan kuzatish orqali o'rganish imkonini beruvchi intensiv audio kurslarni sotib oling. 15 ta Nexia 3 hamda 2 ta Malibu Turbo avtomobillari sovrin sifatida qo'yilgan mega aksiyada ishtirok eting. Aksiya muddati 10 yanvarga qadar.